حدثنا أحمد بن منيع حدثنا يحيى بن, يحيى بن زكريا بن أبي زائدة حدثنا أبي عن مصعب بن شيبة عن صفية بنت شيبة عن عائشة رضي الله عنها قالت خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة وعليه مرط من شعر أسود عائشة رضي الله عنها آيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بركنا chiqib keldilar odamlar oldiga chiqdilar egnilarida qora yungdan qilingan qora mirt bor edi mirt mirt degani bu chopon o'sha vaqtlardagi eng haligi e, keng kiyiladigan ustki kiyim bo'lgan mirtni ayollar ham yelkasiga tashlab yurgan u mirt deyilgan ayollarni kiyimi ham erkaklarga ham tushaveradigan demak mana hozir bizda palto desa erkak kishiga ham ayol kishiga ham o'zini holat nimasi borku o'ziga xos demak shakllar de bor shunga o'xshash mir degan kiyimni ayollarga ham ayollarning ustki kiyimiga ham ishlatilgan mir degan so'z erkaklarning shunaqa ustki kiyimiga ham ishlatilgan va odatda u jundan bo'lgan ana o'shanday jundan bo'lgan qora kiyimni kiyib rasulul akram alayhissalotu vassalam odamlar oldiga chiqdilar demoqdalar bundan demak payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom oq ah, kiyimni tavsiya qilganlar qilishlari haligidek fazilat uchun ekani boshqa vaqt demak o'zlari ham qora kiyimlar kiyganlari tushuniladi